Boya efirler listat qilib otursam, ikkita oppog'oyi prima efiri chiqib qoldi. Bittasi o'zini hayotdagi ismidan uyaladi, o'shancha boshqa ism qo'yib olgan. Ikkinchisi Xojaka, voy kechirasizlar, Xojopa. Avvalambor uchchalamiz baxtimizga TikTok filtri sog'omon bo'lsin, hech qachon yo'qolmasin. 99% ga o'zgartirib yuboradi ya. Xojopami 5-6 ta qizli gruppalari bor ekan. 5-6 ta qizli deming, 5-6 ta o'zimga o'xshagan jallodlar yig'ilganmiz desiz, to'g'riroq bo'ladi. Chunki itni o'rtog'i bit. Siz bilan o'zingizga o'xshagan, men bilan o'zimga o'xshaganlar do'stlashadi. Ikkalasi ham o'zlaricha xursand, meni ustimdan kulib, og'zi quloqida o'zlari gapirib, o'zlari kulishyapti. Biz ham kulganmiz, tikka turadi degan narsiz naqd osilib belingizdan pastda turganini ko'rganimizda. Rosa kulguli bo'lgan. Xojopa maychilari bo'yicha men ularni labiga havas qilib, ularnikiga o'xshatish uchun lab qildiribman, lekin o'xshamapti, juda kulguli chiqibdi. Kechirasiz-u Xojopa, men hech qachon jeylarga havas qilmayman. Men o'rangan, boshida rumoli bor opa-singillarimizga havas qilishim mumkin, lekin avjiga chiqqan jeylarga emas. To'g'ri, meni ham J deyishadi, G deyishadi, hamma har narsa deyishi mumkin so'z isboti bilan. Sizikini ko'rganmiz. Avvalambor menga rahmat deng. 5-6 marta efirimga qo'shilib, jitcha odam yig'ib oldingiz. Keyin jinniligingizni, tentakligingizni bilganimdan keyin efirimga qo'shmay qo'yuvdim. Drozidan chiqarib, chorni qilib yuborgandingiz. Esingizdami? Nimamish, men bichmanmish. To'g'ri, tappi qilaman, bo'qqoraman. Zato halol. Ah. Qisqasi Xojopa, aktrisaligingiz menga o'tmaydi. Gapingiz bo'lsa, glaz na glaz, lob malob menga chiqing, men gaplashaman siz bilan. Men internetga uyimni adresigacha, telefon raqamlarigacha joylaganman. Gapingiz bormi, chiqing. Gapingiz bormi, keling. Sizga yozuvchizuvga usta edingiz nima? Men ustimdan yozormadingiz. Sizga atalib ochilgan profillari, dugonalaringiz aytishi bo'yicha men ochganmishman. Nimani kutyapsiz? Toping, chiqaring, isbotlang, torting meni bunday.